Qo'qondan do'stlar 10X ga tayyor propan gaz qo'yilgani ko'ringlar. Mashina mana 4-chi pakalini propan gaz bilan jihozlangan. Mashina 3 silindrli motor bo'lganligi uchun injektor ham e'tibor bering. Forsunkalar ham 3 ta qo'yilgan. Bu atmosferik motorligidan 2-chi pozitsiyasi. Kondensator bor, abizi mana shuning orqasida bo'ladi. U abizlari bor. Ko'pchilik abizi bo'ladi, bu mexanikasini deydi, boridan bor. Balonlarga e'tibor berasizlar, radniy o'zini balonida. Hoji tog'a mana xaridor. Nasib qilsin ilohim. Hop. Chehol poliklar qo'yishdi, gaz qo'yishdi. 5900 yurdim dedingizmi? 5900 yurgan orqada sensorli datchiklar. Ochinchi bitta orqasini bosib yuboringchi. Hozir propan gazni ham orqasidan ko'rsatib qo'yaman. 10X. Ana. Avtobozor aka, 48 talik propan tabletka qo'yilgan ekan mashinaga, nimasi yopilmagan. Chunki mana 48 talik baland bo'ladi. 12 ta nimasi zapaskasi past bo'lganligi uchun ko'tarib qoladi. Shuning uchun yopilmagan bu. Xo'p, bunga atak menimcha 61 talik o'sha Captiva'larni ham chiqarsa kerak, chunki kengligi juda ham keng, yoki bo'lmasam 54 talik ham bo'ladi, shu ham chiqaradi. Aka, bitta to'ldirib olib, qancha yuryapsiz? Hozir 971 km bo'ldi, o'chgan yo'q. O'chgan yo'q. Seriozmi? Ha. 48 ta propangi 970 971da o'chgan. Bu o'ta ko'payib ketmayaptimi aka? Benzin ham almashtiryaptimi? Benzin ham polni bak. Benzin ham polni bak. Benzin umuman kamaygan yo'q. Kamaymadi benzin. Kamaymaydi. Nechta so'rayapsiz bunga? 42 yapti-da, 42. Aka, bu mashina yangi chiqqan paytda o'zim 3 oy minganman. 5 ta yildi deb sotishgan zavoddagilar, lekin menda 13 ta 14 ta ekan yangiligida. Avtomatimi? 2-chi pozitsiya mexanikasi. Bu boshda 6 ta edi, endi 42 ga tushdi. Nechta so'rayapsiz bunga? 13.5. 13.5 so'ralishi, kelishadigan joyi bor. Shunga shunaqa kelyapti. To'lov usullari qanaqa bo'ladi aka? Nahpul. Nahpul faqat. Boshqa to'lov usuli bilan kelisha olmaysiz. Faqat naqdga berasiz. Telefon raqamingizni ayting. 90lik. 90lik. 518. 518. 2302. 2302 telefon qilish oradi. Bozor necha pul beryapti aka, so'rab olmasa agar. 13 berdi. Xoslarga oldi. Salonni ham ko'rsatib qo'yamiz. E'tibor berasizlar, chekol polik qo'yishgan. Multimedia tizimi bo'ladi. 5971 km yurgan 2-chi pozitsiyadagi 10X mashinasi. 2-chi pozitsiya bilan 3-chi pozitsiyasining farqi bunda bespravodniy zaryadchi bo'lmaydi, i bari bo'lmaydi. Qolgan ham yo'qi bir xil bo'ladi pashti. Bitta bari qo'yilsa bo'ladi. Aha. Qo'qondan Cobalt 3-chi pozitsiya 2015 yilgi mexanika Cobalt. Sizlar bilan birgalikda ko'rib tanishib chiqamiz. Metan gaz bilan jihozlangan. Mashinada ABS kondensator bor hammasi. Xo'p. Motor hali ochilmagan deyapsiz. Qancha yurgan o'zi bu? 118500 yurgan mashina. Salonlarga e'tibor berasizlar, 118592 km yurgan 3-chi pozitsiyalarni mana ruli tushib chiqadi 4-chi pozitsiyaga o'xshab va mana bu yoqlar nikelli bo'ladi. E'tibor berasizlar. Xo'p, aka, buni xarajat chiqimi yo'qmi? Krasiyasi qayerlarida? Qayerda? Krilodami, eshikdami? Petno bor, teshitirib olar. Yaxshi usta sepgan ekan, bittada bilinmayapti. O'zingizlar ham ko'rib bilsanglar, bittada bilinmayapti. Bir qator teshitirib olasizlar. Gazi metanmi? Metan, ha? Nechta so'rayapsiz bunga? Bunga bahosi 10000 aytilyapti. 10000 aytilishi kelishadigan joyi bor. Qanaqa bo'ladi to'lov usullari? To'lov naqd. Faqat naqdga sotasiz. Keyin bankman qilsa bo'ladi. Telefon raqamingizni bering. 94li 342 8250 8252 telefon qilib bo'lanish orada. So'rov bo'lsa bozor necha pul beryapti? 93lar so'radi. 93 so'rab turibdi, bermayapsiz. Oldi yursa beradi, xolos. Bozoringiz bersin. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 21 yil ishlab chiqarilgan Cobalt mexanika korobka mashina, e'tibor berasizlar. Metan gaz bilan jihozlangan, ABS kondensatorlari bor. Qancha yurdi aka bu? 75000. 75000 yurgan. Balonlari radnoy o'zini zavodchi qattiq balonida. Nikel yopishtirib turuvligi 75161 km yurgan mexanika 2-chi pozitsiya Cobalt. Hozir mana shu mashinaning narxi bilan tanishib chiqamiz. Qani, sizlarga ma'qul keladimi yo'qmi? Bir qator solishtiringlar. Bu mashinani Qo'qon mashina bozoridan syomka qilyapmiz. Bizni qaysi viloyatdan, qaysi shahardan kuzatyapsizlar? Kommentariya yozib qoldiringlar va sizlarda mana shunaqa yildagi mashinalarning narxi necha pul? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Aka, buni kirasiyasi qanaqa? 20-30% bor. Necha pul so'rayapsiz narxini? 11000 kami bor. 11000 kami bor. Kelishiladi. Bozor necha pul beryapti aka? Bozormi? Ha.
10 yarımda savda kılmadınız. Telefon rakamı ayıtı. 99. 027. 92. 62. 62'ye telefon kılışı alsana. Pazarınızı versin. Nabat'ta kursatı diyorum hoşlanım. 18. yılı Cobalt. Bu yan uşan mekanikasından. ABS kendisinin metan gazları var. Gazı 4. paketleniyken. Yürgen'i kança buldun ki bunu? 187 yürgen. Balonlar yakışık olattı. İki kıl mı balon? Oldu boş kaçı, orka boş kaçı. Bunun 87948 kilometre yürüyen çehol ayakta da rezinası var. Hop, aka bunu harcat çıkmıyor mu? Yok. Motor kada boyu zor mu? Yok. Kirası kayırlar ara. 6 kilo. 6 kilo. Ne işte aslında? Bitti de. Koyan çoğu taza mı? Ne için soruyoruz bunu? 10.000 soruyoruz. 10.000 soruyoruz. Geliştir biraz. Veremez. Hocat tamam mı yok ha? Mehmana kene. Telefon rakamı verin. 90'lı. 564. 564. 60-70. 60-70'ye telefon kılışı orada. Sıra olmasa bazarın hiç kuru biri yaptı. 9400 gibi mi yapsın? Evet. Aldı gülse biraz daha alası. Bazarız versin. Bugün gibi bazar bana şu 18. yılı Cobalt 9400 biri yaptıken, berişme yaptıken aldı gülse birimizi yaptı. Brixton koşup, maşına makul köp olsa benim ola sağdalaşıp asırlarız boğuladı. Cobalt avtomat 22 yılı işlep çıkarılırken maşine. Torunç pakeliğini metan gazla bulan cihazlan genekken. En kızığı bunu narkıda iyileri narkını yengir oku birimiz dişi yaptı. Kendisinin abiz metan gaz köptürgenliği hem yoku bor. Yürgen kaç oldu ki bunu? 87 mi yürgen 22 yılı avtomat Cobalt. Sıla bulan bir yerde salonlarını hep görüp çıkar mısın hazır? Etibar verip görürsünler yolları gez. 87.597 km yürüyen Torun Çupay ise avtomat Cobalt. Kızıydı sizi dinlası? 22. Bunu ake kirası yaz kanaka? Kirası kelenkede bir karış petini uçansın o. Kelenkede bir karış petini koyan coy toza. Okuna gördüm şu anı. Ne iş burku veriyemiz dediniz bunu? 12 yarımda ödü verirler. Yani 12 yarımdan keleştirip kemaytır bir ladyon cahibi var. Telefon rakamı verin kızı kuçulayı. 99'lik. 080. 3097. 3097'ye telefon kılıp boğulanış orada. Bazarız birisi. Fakat nakit yemeyin diyor. Başka türlü usul ablanım kereşe bulanım. Barter nakit kereşe verilir orada. Kokondan keyingi kursata diyor maşinamız 10x5. Payisiyası. Lüklü giden o şey. Premier 1 deb qo'yishadi-yu. Shuna qasidan aka. Xullas Premier 2si bor, 6-chi pozitsiyasi bor. Pozitsiyalar juda ham ko'p ularni. Red Line bor. Bu o'sha 5-chi pozitsiyadagi lyuklik avtomat 10X turbina dvigatel bilan jihozlangan bo'ladi. Mana shu ko'rib turgan mashinalar endigina 1500 km yurgan. Hamma yo'q radnoy holat, hech qanaqa o'zgartirish kiritmadik. O'sha zavoddan qanday chiqqan bo'lsa shunaqa holatda faqat o'sha 1500 km yurdik deb aytib o'tishyapti egalari. Hozir mana shu mashinani narxi bilan tanishib o'tamiz qani. Sizlarga ma'qul keladimi yo'qmi? Mana 5-chi pozitsiya bo'lganligi hisobidan faqat ikkita chekasida koja bo'ladi, o'rtasi material bo'ladi. 6 bo'lsa polniy koja bo'ladi. Avtomat korobka, bezprovodniy zaryadchik bor, monitor shunga o'xshagan narsalar bor. Kurs kontrol, sidinalar qiziydi bor. Ikkita old sidina qiziydi. Orqa ham qiziydi. Orqa ham qiziydi bunda. Xo'p, necha pul so'rayapsiz aka bu mashinaga? 16 mingga berib yuboraman. 16 ga berib yuborasiz. Necha pulga bermayapsiz o'zi? Hozir naqdga savdo bo'lgan ham variantga so'rash. Variantga so'rashyapti. Telefon raqamingizni ayting. 90'lik 306 306 36 36 11 11'ye telefon qilish orasiz, bozorchi bo'lsin. Xo'p. Nechta rasm turibdi aka avtomat? Endi hozir yangi yo'q, 10ta bilan 11ta atrofida, sekin kamayib boradi. 10ta 11ta bozorchi bo'lsin. Hali mashina obkatkada 10-ta 11-ta rasxod qilyapti deyapti egalari. Nu lekin bunga faqat 95 qo'yishingiz kerak O'zbekiston sharoitida. Navbatdagi ko'rsatilgan mashinamiz 2019 yil ishlab chiqarilgan Cobalt 260 mingdan ko'proq yurgan mashina. Mexanika korobka 2-chi pozitsiya. Shunaqa maka bu? 15. Hop. Balonlari to'g'ri almashtirib oladigan holatda. Mana salonlari 266489 km'ga 2-chi pozitsiya Cobalt. Aka kirasiyasi qayerlarda buni? Oldi kriloda, mana shu orqada petnosi bor. Orqada petno, oldi kriloda. Qo'yan joylar yaxshi. Dehqonchilik mashina.
egalarini. O'shaning uchun bozorga tayyorlashmagan kir chang holatda olib chiqishgan. Necha pul so'rayapsiz bunga? 10 ming kami bor. 10 ming kami bor. Gazimetani? Metanlari. Bozor necha pul beryapti? Bozor aytdi 9.3 qilishdi. 9.3 ga bermadiz. Bermadik. 1-2 so'm qo'ysa berib yuborasiz. Berib yuboraman. Telefon raqamingizni ayting. 90-li 232 79 71 ga telefon qilsa olasizmi? Telefon qilish uradi. 6000 puli borga qolgani kuzgacha variant beramiz. O? Bo'ladi. Qayerda mashinasi bu? Oltiariqdagi. 6000, 6500, 7000gacha bo'lgan pulni beradi. Qolganini kuzda bitta oyini gaplashamiz, o'sha kunida berish uradi. Bo'ladi. Do'stlar, sizlarga navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 22-yilgi kraskasi toza deyilayotgan 31 ming probelik Cobalt. Mashinani sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Xo'p, mashinaga e'tibor berasizlar. Propan gaz, 4-chi pakalini o'sha ejektorlik gaz konditsioneri, abezi bor. Mashinaning kraskalarini egalari toza deb aytib o'tishyapti. Narxini ham shu yerga yozib qo'ygan. 14 ming dollar kami bor deb. Telefon raqamlari ham mana shu. Mashina qiziqtirsa agar sizlarni bemalol telefon qilib bog'lanib olasizlar. 22-yilgi mashinaga nimalar qilingan, qanaqa holatda ko'rishingiz mumkin o'zlaringiz. 31 ming yurgan, multimediali rul qo'yilgan, chexol taqilgan. E'tibor berasizlar ballariga, boshqasiga ham va mashinaga diska balon qo'yilgan. Baloni yangi va diskasi. Alashmasam bir razmerini ham aytib qo'yganlarga 16li ekan bu diska. Ko'rinishidan kichkinaga o'xshab turar ekan diska, unaqa katta vahimali diska emas, lekin razmeri 16 ekan. 205-ga 60-16 razmerlik diska balonda mashina. Kraskalarini toza deb aytib o'tishyapti. Gazi propan. Aka necha pul qilib berasiz buni? Faqat naqd kam yo barter variantga ham bera olasizmi? Yo'q, bankga bera olaman. Mashina kerak emas. Aha, barter bo'lmaydi. Faqat naqdga yoki bank deyapsiz. Endi kimga qanaqa? Telefon raqamlari 90li 308 11 19. Qiziqchilar bo'lsa, agar telefon qilib bog'lana olasiz. Siro bo'lsa, bozor necha pul beryapti? Bozor o'tgan bozor 14 qiladi. Bu bozor o'zim 14 qilib qo'ydim. O'tgan bozor 14 ga bermadi. Yo'q, 14 ga bermadi. 13-18 ga beraman. Kokondan keyingi ko'rsatadigan 12-simiz ikkinchi pozitsiyasi. Bundan avval ikkinchi pozitsiyasini ko'rsatgandik. Bunisi mana 6800 km yurgan ekan. Mashina 23-yilgi mashina, kraskasi toza. Bu yerda mana ko'rib turganlar, telefon raqamlarini ham yozib qo'ygan. Screenshot qilib olib, kerak paytda kunduzi aloqaga chiqa olasizlar. Mashina naqdga, barterga, bankga kelishib savdo qila olamiz deb yozib qo'yishibdi. Ikkinchi pozitsiya mashina, atmosferik motori bo'ladi. 89 ta ot kuchi. 3 obyomlik, nima deydi? 3 silindrlik nima? Motorda. Narxi necha pul buni? 14 ming so'rayapti. 14 ming so'ralishi. Kirishlardan joy bor. Xo'p. Kilometr rasxod qilyapti benzinga. Aha. Benzin rasxodi kam deyilyapti. Mashina nomerlari qiziquvchilar bo'lsa, agar telefon qilib bog'lanib olasizlar. Mashinani hozir butunni bosib sheriklari ketib qolibdi. Salonni ko'rsatib qo'y desam, nimalari yopiq ekan salonlari.